Blogerning videosi million просмотр olganda. Mana senga olam olam like. Assalomu alaykum. Yetagingga siqqanicha ol. Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom onasi, va alaykum. Ey, videom bir kunda 2 millionta просмотр bo'ldi. Ha, videolar. Tilla tillagina. Tilla tillagina. Ha, ana u Victoria's Secret'dan ko'rsatgan ko'ylaging bor-ku. O'shandan ikkita olasan. Yo'q, undan bor dadasi. Almashtirib kiyaverasan onasi. O'g'li nima deyapti onasi? O'sha gaplashuvga qizga uylanar ekanmi? Ha, dadasi, Instagramdagi tigritsiga uylanmoqchi edi. Agar siz ruxsat bersangiz. Mayli, mayli, rozimi? Qudalaring zap zo'r odamlarda. Otasini aytmaysan. Ey, moshinlarni shunday obzor qiladi. Otasini, otasini aytmaysanmi? Ibratli videolar oladi. Qancha odam yomon yo'ldan qaytib ketdi. Onasini ayt. Ey, onasini qo'y, xolasini ayt. TikToker Sabina desa hamma taniydi. Ha, o'zini chaqiraymi? Eshitib xursand bo'ladi dadasi. Chaqir onasi, chaqir. Dada! Oh, oppoq qizim. Ona qizim, do'mboq qizim. Dada, mashinangizni kataysa qildiring. Kataysa qildiraman. O'rtoqlaringizni chaqiring. Ularni ham kataysa qildiraman qizim. Boring, choping. Choping. Ye. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom o'g'lim. Videolaringiz har doim million просмотр uraversin. Roziman o'g'lim. Nimaga rozisiz dada? Alo, Instagramda gaplashib yurgan qizingiz Tigrichaga uylanishingizga roziman. Hammasini onangizga aytdim. Rahmat dada. Rahmat. Yasha. Qomatni qara. Aziz estet. Ko'z tegmas. Shu ish qilib videolaringiz har doim shu million просмотр urib tursin-da. Blogerning videosi 312 ta просмотр olganda. Nomard, nokas. Videoni ko'rishga ko'ribsan. Bitta like bossang bo'lmaydi. Ey, bir kunda 312 ta просмотр. A undan ko'ra storiesimni ko'proq odam ko'radi. Ko. Assalomu alaykum dadasi. Oylik oldingizmi? Oylik oldimmi, olmadimmi? Senga nima? To'ylarni konkursi bor edi. To'y? Qanaqa to'y? O'zi azab bo'lib turibdi u yoqda. Azadan xudo asrasin dadasi. Dadasi, siz bilan gaplashadigan gaplar bor edi-da, qudalaringiz. Quda? Qudalaring bir tiyin. Otasi mashinnik urilgan mashina sotadi. Otasini otasi kechgacha ibratli video, kechqurun bidish. Onasi, ya xolasi ikkita kasalmand. Kasalmand! Dadajon, mashinangizni kataysa qildiring, o'rtoqlarimni ham chaqirib kelavering. E, o'zi kataysam chiqib turibdi. Jona, jona, yo'qol. E, tuppa tuzuk mata chiqib qiluvdi. Nima kerakda ikkita go'zal qiz, qiz, tirs, tirs qo'shiq. Ha, so'ltaman. So'l deb turibsan. Sizga lampa olib keluvdim dada. Lampa pampang bilan yo'qol, jona, jona. Kuyov bo'lamishlar. Ey, turqini qara. Jasadingdan o'rgildim san. Bolayam sovuq bo'ladi. Hey! Onamdan qolgan viza karta qani? Target beraylik endi videoga.